Bugun men sizlarga jigarni juda mazali qilib tayyorlashni o'rgatmoqchiman. 600 gram jigarni videoda ko'rsatganimdek kesib olamiz. 4 ta katta piyozni xuddi shunday shaklda to'g'rab olamiz. Qizdirilgan qozonimizga 50 gram yog'ni solamiz va jigarni solib yaxshilab qovuramiz. Jigarni juda ham yaxshilab qovurish kerak. Ozgina ham suvi qolmasligi kerak. Mana shunaqa suvni tortib olib, faqat qozonda yog' qolish kerak. Endi esa piyozni solamiz. Aytishingiz mumkin, buncha ko'p piyoz soldi bu qiz. Men sizlarga bir sirni aytaman. Jigar qovurishda qancha ko'p piyoz solsangiz, jigar shuncha mazali va shirin bo'ladi. Ta'bga ko'ra tuz, paprika va zira solamiz. Endi buni yaxshilab aralashtiramiz. Keyin esa olovni pasaytirib dimlaymiz. Lekin har zamonda aralashtirib turish kerak. Jigar pishguncha biz sizlar bilan kartoshka fri tayyorlaymiz. Men kartoshka fri qovurganimda kurkuma ham qo'shaman. Chunki kurkuma ham foydali, ham kartoshkani zolotiste qilib chiroyli qilib beradi. Va jigarimiz ham tayyor bo'ldi. Buni hidini aytmaysizmi? Endi esa qaynonam tayyorlagan sabzi salatni salat litsalarga solib chiqamiz. Bizning Samarqandda ko'pchilik bu salatni sabzicha deyishadi. Sizlarda nima deyishadi? Endi esa tayyor ovqatimizni chiroyli qilib suzamiz. Men o'ylaymanki, ovqatni ta'midan ko'ra ham uni ko'rinishi muhimroq. Obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat.